samarqand davlat tibbiyot instituti birinchi klinikasi yevropa biznes assambleyasining sog'liqni saqlash sohasidagi xalqaro mukofoti hisoblanuvchi eng yaxshi klinik shifoxona nominatsiyasi sovrindori bo'ldi xo'sh bu tibbiyot muassasasi nimaning hisobiga bunday mukofotga loyiq ko'rildi hozir shu haqda. buyuk britaniyaning oksford shahrida joylashgan jahondagi nufuzli tashkilotlaridan biri hisoblangan yevropa biznes assambleyasi har yili dunyoning turli davlatlaridagi o'z sohalari yo'nalishlaridagi yetakchilarni aniqlab g'oliblarni taqdirlaydi bu gal mazkur assambleya samarqand davlat tibbiyot institutining birinchi klinikasini erishgan yutuqlari davolanayotgan bemorlarning soni va samaradorligi akademik hamda ilmiy tadqiqot sohasidagi muvaffaqiyatlari davolashda ilg'or texnologiyalardan foydalanishi ilmiy darajasi va ilmiy unvonli mutaxassislar jamoasi bemorlarning ijtimoiy tarmoqlardagi mustaqil fikrlari shuningdek tavsiyalarini hisobga olib best klinik ya'ni eng yaxshi klinik shifoxona nominatsiyasining g'olibi deb topdi samarqand davlat tibbiyot instituti birinchi son klinikasi yevropada eng yaxshi klinik shifoxona eng yaxshi klinik shifoxona e'tirofi ham shuni bildiradiki zimmamizga judayam katta mas'uliyat yuklaydi kelajakda biza o'z ustimizda bundan ham ko'proq ishlab xalqimizga ko'rsatilgan tibbiy xizmatni sifatini oshirishga erishamiz ikki ming yigirmanchi yilda mazkur klinikaning klinik diagnostika laboratoriyasi qoshida koronavirus infeksiyasini aniqlaydigan maxsus laboratoriya bo'limi tashkil etilgan edi ayni paytda bu yerda laboratoriya tahlillari orqali bir yo'la yetti xil infeksiyani aniqlash imkoniyati mavjud klinikaning xirurgiya bo'limiga yaqinda turli jarrohlik amaliyotlarini bajarishga mo'ljallangan umumiy qiymati ikki yuz yigirma ming dollar bo'lgan germaniyaning karl shtors firmasida ishlab chiqarilgan ikkita zamonaviy laparoskopik uskuna o'rnatildi bu turli jarrohlik amaliyotlarini kam shikast yetkazgan holda mini invaziv usulda bajarishda shifokorlarga har jihatdan qo'l kelmoqda shuningdek ushbu bo'limda video duoskop hamda yangi zamonaviy bronxoskop apparatlaridan tashxis va davolash jarayonlarida foydalanilayotganligi davolash samaradorligini sezilarli darajada yaxshilanishiga olib kelmoqda